Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan yo'llarda to'g'ri harakatlanishni ta'minlash, haydovchi va piyodalar o'rtasida yo'l madaniyatini oshirish bo'yicha targ'ibot ishlarini kuchaytirishga e'tibor qaratilmoqda. Yo'l harakati xavfsizligi xizmati zamonaviy axborot texnologiyalari bilan qurollanmoqda. Bu esa belgilangan vazifalarning sifati va shaffoflikni ta'minlashga xizmat qilmoqda. Hozir biz Qahramon yo'l patrul xizmati maskanida Avtoqo'rg'on kompyuter ixtisoslashgan programmasi bo'yicha shu yo'l patrul xizmati maskaniga kirib chiqayotgan transport vositalarining ya'ni qarzdorligi bo'yicha qidiruvdagi avtoulovlarni aniqlash maqsadida shu kompyuter programmasidan foydalanamiz va ko'rib turganingizdek qidiruvda yoki qarzdorligi bor avtoulovlar shu kompyuter ekranining pastki qismida joylashadi va shu orqali biz hozir xabar berib Nexia Don rusumli avtomobil 20-yil 8-iyul kuni xavfsizlik kamarini taqilmagan holda harakatlangani uchun jarimaga solingan. Majburiy ijro byurosi vakillari bilan hamkorlikda o'tkazilgan avtokon tadbirida sodir etgan qoida buzarligi uchun bayonnoma rasmiylashtirilgan bo'lishiga qaramasdan jarimalarni vaqtida to'lamayotgan haydovchilar aniqlandi va shu yerning o'zida to'lovni amalga oshirish imkoniyati yaratildi. Majburiy ijro byurosidamiz. Yo'l harakati xavfsizligi xodimlari bilan hamkorlik ishlayotgandik. Mashinangizda qarzdorligi bor ekan. O'shani ko'rib berishadi. Hozir bizlar bank xodimlari bor, shu yerda to'lab kelishingiz mumkin. 11500 so'm bitta. Damas rusumli avtomashina to'xtatilganida haydovchi gap o'z vaqtida to'lanmagan jarimalar haqida ketayotganini tushundi shekilli, darhol yaqinda to'lovni amalga oshirganini bildirib, bank qog'ozini tutqazdi. Lekin uning boshqa qoida buzarligi ham borligi ma'lum bo'ldi. Hujjatlar taqdim etibsiz. Majburiy ijro byurosidan hamkorlik birga ishlayapmiz. To'langan, aka, prosta o'chirilmagan ekan, akajon. To'lta pasportingizda. Bo'lgan, aka. Tekshiraver, xabari bor shu. Xo'p bo'ladi. 9 sentabr yozilgan ekan, xavfsizlik kamariga 1115 so'm. Qobot tumani, Qobot tumani, Mahriston, Baraka, Savdo markazi. Bizlar hozir shu belgilangan jarimalarni muddat o'tgan sabab tadbir o'tkazilyapti. Shu belgilangan tartib asosida qaror chiqarib beriladi. Xolasi vaqtida shu yerda bank xodimlari bor. To'laysiz, agar to'lamasangiz, amal to'lov vaqtida jarima qo'yiladi. Mana hujjatlaringiz, mana majburiy xodimida, mana bank xodimi bor, borasiz jarima to'lab olsangiz yaxshi bo'ladi. Avtokondan olingan ma'lumotga asosan to'xtatilgan navbatdagi avtomashina haydovchisi jarimalarni to'laganini bildirdi. Hurmatli hujjatlar taqdim etasiz. Hurmatli haydovchi, sizga qoida buzilishi bo'yicha jarima belgilangan ekan. E'lon qilinyapti. Hamas to'langan, boy ertalab. Planshetni tekshirishdim. Ishtirokim yo'q. Mana o'shani agar to'langan qaror nima bor kutasangiz? Yetib boring, borib tur. Ha, o'shani toping, agar bo'lsa qarorni solishtiramiz, to'rigiga qo'yib boramiz. 079 2000 supermarket. Planshet bilan ko'rishdim. Sizga araba topdi. Telefon to'xtatgansizlar, men to'langan maniki, prosta bu yerdan o'chirmagan. Ha, kompyuterda o'chmay qolgan, ha? Kompyuterdan o'chmagan bu. Yaxshi, unda sizniki to'g'ri ekan. To'g'ri ekan. Kompyuter o'chadi. Oldingizda mana shu to'langan haqidagi mana nima edi? Biletingiz. 100 so'm tushdi. Yondi yutdi. Jo'natganlar. Mana jo'natdim, necha marta uvas netni yopishni ishtirok etdi. Xo'p, yaxshi. Yaxshi to'g'ri. Avtolo haydovchisining jarimalari to'langan ekan. Qo'lda to'langan haqida kvitansiyalari bor. Haydovchi jarima to'lagani haqidagi hujjatni taqdim etganidan so'ng uning harakatlanishi uchun ruxsat berildi. Navbatdagi haydovchi avtomashinani ishonchnoma orqali boshqarishini, undan oldingi haydovchi qoida buzarlik sodir etgan bo'lishi haqidagi asoslarni keltirdi. Lekin unga qadar turli xil gap-so'zlar bilan reyd ishtirokchilari vaqtini oldi. Nexia uchun qarzdorligi nima qachon ekan? Tekshirib aytvoring. 2020-yil 6-avgustda tezligi tushgan ekanlar. 6-avgustda tezlikka tushgansiz. Nimaga? Chunki bu rent kart kundalik. Ha, chunki.
Senim, bitti nasıl? Şuna gel bizi taze toru. Hakikaten bugün oğlu gene gel. Sizinki, bu arada şunu yetkizeyin. Taze et koymayın yok. Etsin şuna kadar. Cerimelerle bu arada Abdullah'ını. Ne mesela bu arada kendiniz? Tezlik geçişken. Avgust ayıda. 223'ün cerimesi bu arada. Şu teşhirip tolak koysunlar. Nexia rusumli avtomashina haydovchisi ikkita qoida buzarlik bo'yicha qarzi borligini bildirdi. Lekin planshetdagi ma'lumotda ushbu transport vositasining kechikkan qarzdorligi ko'pligini ko'rsatilgan. Qarzdorlikdan xabaringiz bor-a? Ha, pulim yo'q edi, o'sha to'lay olmayapman. O'zi boya yozdi. Hujjatlar taqdimat olasiz. O'zi boya qarzga yozdi. To'g'ri-da, boya yana remingga yozdi. Ay, jonimiz tezdimi? Qo'ydingiz. Yo'ldan sal chetroq qo'yib to'laylingiz. Bu yoqqa. Men siz ham yozasizmi, hozir? Yes. Turman haydovchi. Hozir sizni remingiz, ha. Hozir yozdim. 3-chi oyda o'tgan, 19, 19 2-chi oyda. 19 bular hammasi 2019 yilgi qarzdorliklar u. Ha, qarz o'zi qarzdor. Sizni bitta emas, qarzdorlaringiz juda ko'p ekan, qurbon haydovchi. To'lagan kvitansiyalaringiz bormi bularni? Qarang, mana sizga hozir aytib beraman, qarab turing. Bor ana hatto. O'sha kvitansiyalaringizni olsangiz, ha, oling, oling. Hozir men sizdan o'zi karantindan chiqib qolibsiz hozir. Xo'p, 13 ta qarzdorlik ko'rsatyapti bu yerda hozir sizdan. Qurban haydovchi, men sizlarni hozir mana sizga birma-bir ko'rsatib o'taman. Agar qarzdorni to'lagan kvitansiyalaringiz bo'lsa, solishtiramiz bir-birini. Hozir nechta qarzdorligingiz bor, shu chiqib keladi. Haydovchidan qoida buzarlik yuzasidan tuzilgan bayonnomalar bo'yicha to'lovni amalga oshirgani haqidagi hujjatlarni taqdim etish so'ralganida ularni ko'rsata olmadi. Sizdan o'shancha so'rayman. Yig'ib yurmayman, akajon. Nimaga yig'ib, o'sha yorib yig'ib yursiz kerak-da, to'lov. Uni mamuncha qilib moyinani to'ladim. Yo'q, endi siz mamuncha emas, betoqni bo'lsa 13 ta jarima bergan. 13 ta qog'oz kichkinagina bo'ladi-ku, to'g'rimi? Transport vositasi jarima maydoniga qo'yib turiladigan bo'ldi. Avtolayiz oshini qayr vasinchar jarimadan qo'yib turamiz. Ertaga mashq qarzdorlar bo'yicha aniq kirib olasiz. Ertaga qayerdan to'layman? Bugun to'la olmagandim. Yo, endi qayerdan to'laysiz demak, hurmat haydovchi, men hozir sizni to'layman. Endi belgilab qo'ygan tartib bo'yicha ish olib boradi-da, to'g'rimi? Bo'pti. Keling, o'tiring, men yoningizga o'tiraman. Mana jarimadan olib kelinglar avtolayni. Tadbir davomida qoida buzarlik sodir etgan haydovchilar bilan tushuntirish ishlari olib borildi hamda aksariyatidan shu yerning o'zida jarima mablag'lari undirildi. Biz 5 gün davomida qarzdorlik bor avtomashinalar, ya'ni 60 gün davomida o'z vaqtida to'lanilmagan qarzdorliklarni qarzdorligini undirish maqsadida hozir bizda tadbir o'tkazilyapti. Tadbir davomida o'z vaqtida to'lanmagan avtomobillar aniqlanib, joyida to'lov qildirilyapti. Agar to'lov imkoniyati mavjud bo'lmasa, vaqtinchalik avtomobilni jarima maydonchasiga qo'yib turamiz. Qarzdorlik to'liq to'langandan keyin jarima maydonchasidan avtomobilni olib chiqib ketishingiz mumkin bo'ladi. Toshkent shahrida kechikkan qarzdorliklarni aniqlash va jarima undirishga qaratilgan avtokon tadbirlari davom ettiriladi. Shunday ekan, haydovchilar jarimalari bor yoki yo'qligi bir sidra tekshirib yo'lga chiqishlari maqsadga muvofiq. Kechikkan qarzlar bo'lsa, ularni darhol to'lab qo'yish yuqoridagi singari xijolatparastliklarning oldini oladi. O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar vazirligi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirlar davomida O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini yollab Suriyadagi Tavhid va jihod katibasi xalqaro terrorchilik tashkiloti safiga jo'natish bilan shug'ullanib kelgan shaxsning faoliyatiga chek qo'yildi. Mavjud ma'lumotlarga ko'ra, 1996-yilda Samarqand viloyatida tug'ilgan Hoshimov 2019-yilda Misr Arab Respublikasida o'qishi davomida xalqaro terrorchilik tashkiloti rahnamolarining g'oyaviy ta'siriga tushib, u yerga yurtimizdan diniy ta'lim olish uchun borgan yoshlar orasida o'zining aqida parastlik g'oyalarini targ'ib qilgan holda Suriya davlati hududida faoliyat olib borayotgan Tavhid va jihod katibasi xalqaro terrorchilik tashkilotining safiga qo'shilishga da'vat qilib, ularni yuborish bilan shug'ullanib kelgan. Ayotlamoqchiman, arab tilini yaxshi o'rganmoqchiman, Azhar kirib o'qimoqchiman dedim. Misr ketish harakat qilib, qarz-farz olib Misr ketdim keyin. Shu Misrga ketganimda bir hafta bir ozroq Misrda aylanib, keyin Aljon aka kasiga telefon qildim. Shu oldingizga borsam maslahat so'rayman, Qur'on yodlamoqchiman dedim. Keyin esa
Şu oldularga bordim. O'sha yerda Ismoil degan bola, Oybek degan bola bor ekan. O'sha yerda bo'sh vaqtlarimizda o'sha internetga chiqardi haqiqatda. Oybek sodi Samarqand degan, shu Abdulla Zufar deganlardan anqasi chiqib turardi. Shu oz-oz eshitib turdim o'sha yerda. Ismoillar o'shani eshitar ekan boyagi. Boyagi kishilarni, Abu Salohlarni eshitib turardi. O'shundan ta'sirlanibman keyin. Keyin boshqa kvartiraga ko'chdim. Başka kvartiraya köçkenden ki o şeyde oturup Kur'an yadlaya başladım. O şey vaxtlarda İsmail'le bildiriyordu fikrini o şey. Ben çıkıp gitmekçim ben o şey. Suriye'ye gidip başka diye. Yani Zubayr'im, Nur Muhammed Tekin Balay'ım şu videolarda kurgen, yani, o yüzden telefonu bağırdı. Videolarda kurup ki biz bilelim, gepleşken Suriye mesela. Gepleşken şu ketiş hakkıdır, şunu yapırken bu ya. Maruzalardan tasarlanıp ben şu pulumdan bu sebebim yardım verirse bulardım. Onunla çıkış gerek deyip yapırken ben. Pul veriş hakkıdır, bir talibimlerge, yardım kılınlar deyip bazı kişilerge. Etken ben İsmail'de şu Abul var o deyken tanışı vardı. $500 bank arkada cönetilen o pul o şey. İsmail'den çıkıp yetiş için. Yapırıp gelinlerimden hem boyagi İsmail'le kaytarma geldiğinden hem Nur Muhammed şu yem ana kızıkış bildirsin şundan kaytarma geldiğinden hem aslında bu şey ben var. Ushlangan shaxsning uyali telefon apparati xotirasida ekstremistik mazmundagi materiallar mavjudligi aniqlanib, protsessual tartibda olib qo'yilgan. Hozirda ushbu shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov-tezkor harakatlari olib borilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining 2016-yil 26-sentyabrdagi qarori bilan Tavhid va jihod katibasi xalqaro terrorchilik tashkiloti faoliyati O'zbekiston Respublikasi hududida taqiqlangan tashkilotlar ro'yxatiga kiritilgan. Fuqarolarimiz, ayniqsa yoshlarimizni ogohlantirib, bu kabi qonun buzilishlariga yo'l qo'ymaslik uchun ijtimoiy tarmoqlardagi shubhali saytlarda tarqatilayotgan buzg'unchi g'oyalar ta'siriga tushib, aldanib qolmasliklari, jamoat tartibiga tahdid soluvchi materiallardan foydalanmasliklari hamda internet tarmog'ida noxolis, tekshirilmagan va asossiz materiallarni tarqatish bilan shug'ullanmasliklarini so'raymiz. O'zi yoki yaqinlari ushbu shaxsning ta'siriga tushgan yoki harakatlaridan jabrlangan fuqarolardan eng yaqin ichki ishlar organlariga yoki 102 telefon raqamiga murojaat qilishi so'raladi.